Bugungi kunda qo'limizda olib yuradigan mobil telefonlarimiz hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurdi. Agar uni yo'qotsak, bir qancha qiyinchiliklarga duch kelishimiz mumkin. Poytaxtda sodir bo'lgan jinoyat ham aynan mobil telefon bilan bog'liq. Tomosha qilamiz. Poytaxtimizning Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga noma'lum shaxs tomonidan bir nechta fuqaroning telefon apparatlari o'g'irlab ketilganligi yuzasidan shikoyat arizalari kelib tushdi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida mazkur o'g'irlikni sodir etgan shaxs issiq izidan qo'lga olindi. 2024 yil oktyabr oyida Chilonzor tumani navbatchilik qismi tomonidan kelib tushgan xabarga ko'ra, 3 nafar fuqaroning telefoni va boshqa qimmatbaho buyumlari o'g'irlanganligi holati yuzasidan Chilonzor tumani jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan B ismli gumonlanuvchi shaxs Toshkent shahar Sergeli tumanida getsexlardan birida yurganligi yuzasidan xabar kelib tushdi va B ismli fuqaro Chilonzor tumani jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushlanib, Chilonzor tumani tergov bo'limiga topshirildi. Gumonlanuvchi dastlab 2024 yilning 13 oktyabr kuni Chilonzor tumanidagi kafeda fuqaro Mahmudovga tegishli bo'lgan Samsung A10 rusumli uyali aloqa vositasi hamda hamyoni ichidagi taxminan 2 million so'm miqdordagi pullarni o'g'irlab voqea joyidan yashirinadi. Ikkinchi holatda tumandagi hostellardan birida Atajonovning qarovsiz qoldirilgan Redmi Note 8 rusumli telefon apparati va 200 AQSh dollari miqdordagi pullarini yashirin ravishda talon-taroj qilib, hodisa joyidan qochib ketadi. 30 oktyabr kuni esa boshqa bir mehmonxonada Oralovga qarashli bo'lgan narxi 800 ming so'mlik Redmi rusumli telefon apparatini o'g'irlab ketganligi ma'lum bo'ldi. Kafeda telefon xaladan ustida turgan ko'rib oldim. Keyin undan tashqari kafeda ishlayotgan opani ham telefonni olib berib turib foydalanib olay, lekin foydalanishga telefonim yo'q edi. Foydalanib olay dedim. Telefonni olib chiqib ketdim. Ekonni birdaniga. Keyin uni olib borib Yangobod bozoriga 600 ming so'm ikkita telefonni 600 ming so'mga bir opaga, notanish opaga sotib oldim. Mehmonxonasiga bordim. Stol ustida telefon turgan ekan, olib ketdim. Keyin yana bitta mehmonxonaga bordim. O'sha kun o'zida bir kishi chiqib ketdi, telefonni tashlab, o'shanda telefonni olib ketdim. Uni 240 mingga Yangobodga sotib oldim. Kechirim so'rayman. Bu hamma zarar yetgan insonlardan ham kechirim so'rayman. Meni kechiringlar. Men qilgan ishimdan 1000 bor pushaymonman. Boshqa hech qachon bunday ishni takrorlamayman. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchiga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasiga ko'ra, o'g'irlik jinoyatini sodir etgan shaxsga 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin.